Mana buni bitta попробовать qilib ko'ring. Bars nomidan. Bars nomidan. O'zimiz ishlab chiqargan vitamin bu. Asal, tabiiy. Ko'p odamlarga berganmiz buni anaqasi, o'zimizga, sizga o'xshagan yaqin Bu insonlar. nimaga foydasi bor? Har tomonlama. Har taraflama, quvvat. Quvvatli original. Quvvatli original aka. Quvvatli original. Ana Boburga qarang. Quvvatli original. Quvvat original. Ko'chadagi kirib Ertalab kechqurun kichkina choy qoshig'ida yarim qoshiq. O'zi uyga bormay yuribman jigar. Kim вообще bormas ekanman. Yo, bitta anaqa qiling. Tamom. Hamma yaqinlarga berdik, o'zimiz ishlab chiqardik buni. Bo'ldi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, sizlar ham bir ko'ringlar. Agar yaxshi bo'lsa aytasizlar, keyin to'xtatmaymiz buni. Xudo xohlasa kutib bildik. Inshaalloh. Aytyapman-ku. Omadingizni bersin. Aka. Bu yaxshi, hozir yaxshi ketyapti aka bu. Aka, siz Yaxshi bitta biznes. ko'ring buni. Yo'q, o'zi yaxshi narsa bu. Ya, men bilaman, bolalar уже buni ichib yuribdi. Bolalar, man именно mana shu narsani ko'rdim, ichib yuribdilar. Bekorga emas demoqchimanda, ichib yuribdilar. Men ham buni bir пробовать qilib ko'raman aka. Ko'ring. Наоборот, o'zimizniki. Конечно aka, bo'lsa do'stlarga bo'lsin. Yaqinlarga bo'lsin. Shunday от души. Bizlar biladi, mana xalq biladi, biz reklamchiga emasmiz. Biz bemalol. Yurtdoshlar foydalansin, do'stlar foydalansin. Hamma maza qilsin. Aka, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin aka. Yo'q aka, bir-biridan odamga yaxshilik qoladi aka.